Assalamu alaikum. Mina ismim Zuhra Abul Qasim. Men Qashqar shahrlik Sharq Turkistonningki chas boshqarma qozonch komitetida mening ota-onam uyida. Qashqar shahrlik Ustan uyi Novish komitet ahli mahallasida Qo'jaraxnim ko'chasida mening qaynon qaynotamning uyi. Meningki mamlakatda yo'ldoshim bilan ishkimizning o'zimizni ochgan shaxsiy doktorxonamiz bor edi. Biz yo'ldoshim bilan birga 2016 yili 7 oyningki 13 kuni sayohatga Turkiyaga keldik. Bu yerga kelib mening bir o'g'lim Xitoyningki Guangzhouning Xinda futbol maktabida o'qiydi. Shu bolamnimi shu Turkiyaningki futbol maktabi yaxshi ekan deb o'zining orzusi mish Turkiyada o'qish bo'ldi. Shu bolaning umidini namit qo'ymaylik deb u bolani biz mishaga o'rinlashtirib qo'ymoqchi bo'lib sayohatga chiqqach keldik. Yo'ldoshimningki Qashqarda doktorxona so'g'ochqa o'z oyim oldirash ham viza vaqti oz qolganligi uchun yo'ldoshim vaqt to'shashdan burun chiqib ketdi. Men shu o'g'limni futbolga o'rlashtirib qo'yib chiqib ketay degan maqsad qilib men qoldim. Meningki kichik qizim 5 yoshda, u qizim kichik o'g'ochqa vaqtda men birga ilib qoldim. 2016 yili yo'ldoshimning ismi Muhammad Qurbon, Muhammad Rishod. Ondan 2016 yili 8 oyla atrofida akam sayohat keldi. Kelib bir oydan keyin akam chiqib ketdi. 2016 yili 10 oyda ma onamningki mijozi yo'q bo'lganligi uchun bek psixologiyasida ojizlik bor ekan deb nervus bek ojizlab ketganligi uchun dadam acham shu Turkiyada bir sayohat qilgach bir davolatib ekilaylik deb onamning kasalligi avval hali batdi shu doktorxonaningki shu Urumchi tibbiy universitet doktorxonasida tekshirib sayohat qildiringlar deganligi uchun onam Turkiyaga kelib keldi valla. Shuning bilan menmi bilib chiqib ketmay qoldim, bolamni o'rinlashtirib, yo onda iqomat qilib chiqib ketay, o'ltirimizni qilib chiqib ketay deb. Acham bilan dadam onamni davolatib deb 3 oy turib qoldi. 3 oy jarayonida 2017 yili 1 ayning 10 kunlari yo'ldoshimningki Xitoy kommunistlar tarafidan tutib ketganlik xabarini angladik. 10 kun o'tgandan keyin akamningki, akamning ismi Muhammad Tursun Abul Qasim. Akamningki ma Xitoy kommunistlar tarafidan shu jazo lagerlariga ilib ketilganligini uqdik. Ularningki ma boshda hech qanday xabar yo'q ekan, keyin tanish bilishlar orqali uni anglabdi. Akam ma bu yerga chiqqan vaqtda normal shu normal hunavan akamning ma boshqa bir diniga siyosiy chetishlik hech qanday ishlarim yo'q. Akam chiqishdan burun shu Xitoyningki soqchi paysolariga berib, men shu Urum Turkiyaga sayohatga borma deb ularning xabarini qilib qo'yib keldi. Bu yerda ma 28 kun turib ketib ketgandan keyin yana shu Xitoyga men keldim deb o'zini ma'lum qilib qo'yibdi bo'lmasa. Yo'n shunday turib bir Turkiyaga kelganlik uchun akamni ma ejirib ketibdi. Yo'ldoshimning ma faqat mishak sayohat kelganlik uchun yo'ldoshimni ejirib ketibdi. 2017 yili 3 oyda ondan biz ochamning tutib ketilganlik xabarini oldik. Ocham faqat onam davolatish uchun dadam bilan birga kelgan. Boshqa ochamning ma hech qanday bir dinga chetishlik yo bola o'qitgan yo boshqa ishlarimi yo'q. Ocham bir normal bir odatdagi bir ayol. Men bilmayman, yo'ldoshim bilan ishimiz birga doktorxona ochdik. Yo'ldoshim nomi hech qanday siyosiy chetildigan, dinga chetildigan, boshqa hech qanday ishlarim yo'q. Normal odatdagi shu kasal davolab doktorxonasini ichib yuratdi. Shuni olan hozir to'jlig'i yaqin bo'libdi. Biz yo yo'ldoshim Mahmud Qurbonning, yo ukam Mahmud Tursunning, yo acham Yergul Abul Qasimning hech kimning xabarini ololmadik. Mening ikki farzandim vatanda. Bizlar bu yerga turib qolishni maqsad qilmagach qabiyadi hech qanday bir tayyorliqsiz chiqqan tuq. Onam hozir shu ochamning akamning dardida kundan kunga ojizlab nerv jihatdan taxim tugishib ketib bordi. Onamni shu doktorxonaga opirib jiddiy qutqizishlarga qilib mushta davolatib qilyapman. Men birinchidan Allohning ularni qutqizib berishini tilayman. Undan keyin xalqaro kishilik huquq tashkilotining shu mening oilamga shuning o'xshash nurg'unligan millionlagan xalqlar hozir kamplarda turmalarga so'loqliq naq kesib ketilgilik ishlarga chiqishini umid qilaman. Ular xalqaro inson huquqlari tashkiloti bizlarga sahib chiqish kerak. Ondan men Xitoydan shuni so'raymanki, meningki oilamga javob berishni so'rayman. Mening dadam nada, ukam nada, yo'ldoshim Mahmud Qurbon nada, acham Mirgul nada. Ularni bizga ko'rsatsin, ular nada. Men ularningki nadligini izdirkini qilmoqchi. Ular menga javobin bersin, xabarini bersin. Yo'ldoshimga hozir to'jlik yiqin bo'ldi, turmalarga ichirib ketgan. Ularni menga ko'rsatsin, onamga ko'rsatsin, onam hozir ularning dardida. Bir kim misa qolamadi. Dadam nədə? Dadamı 80-ə çırıb qalğan adam. Dadamın ismi Abul Qasim Zunun.
Qashqar shahrlik 2-nji yil turaq rayonida o'tirdi. Dadam nomi shu ketgan vaqt pasportini ilib olibdi-kin. 80 yoshli odamning nemish pasportini ilib oladi bu Xitoy. Biz hech qanday qilmadik, biz jazo lager yo'q deydi. Undaqda mening oilamdan 4 kishining izdirki yo'q hozir. Boshqalarning oilasidan nurg'unlagan kishilar yo'q. Ular nada? Ularga javob bersin. Xalqaro tashkilot, inson huquqlari tashkiloti bizlarga sahib chiqsin.